qismati Rauf Tolib. Juda qadim zamonda bir o'rmonzor tomonda jonivorlar it zag'izg'on, chumoli mushukbaro. Mehnat qilarkan bari o'rtada topganlar. Biron yumush ko'rgan on razvedkachi zag'izg'on xabar qilar shoh itga, it buyurar mushukka. Mushuk tusharkan yo'lga, qaytarkan tishlab o'lja. Bir kuni kelib sichqon dedi: Chi-chi! Ruxsat etsin jon, safingizga qo'shilay, men ham sizga do'st bo'lay. Lekin juda zaifman, ravo ko'rsak agarsa, qorovullik bo'layin. Qorovul bo'libdi-yu, lekin ko'p vaqt o'tmasdan zag'izg'on xot to'satdi. Allaqayoqqa donni tashiyotgan sichqonni ko'rib ham umman bo'ldi, g'azab nafratga to'ldi. Tez ortiga qaytdi u, shohga xabar berdi u. Shoh bu gapni eshitib, g'azab nafratga to'lib, g'azabdan vov-vov dedi. Yig'ling darrov dedi. Oradan vaqt o'tmasdan hayvonlar bo'ldilar jam. Xo'sh, qanoat dedi. Senga tayyordir tobut, nega ammo umarding? Donni qayga ko'marding? O'zim his qilib g'alat sichqon so'yar qaldir. Kechiring, nima qilibman? Chi, sen o'z ko'zdek qilibman. Takrorlanmas endi hech. Bas qil, endi bo'ldi kech. Bizlar seni deb pand etak. Yaxshilik uchun pand etak. Qilgan ishing to'g'rimi? Bu muttaham o'g'rini eng og'ir jazo bilan, qiynoq u azob bilan chiqarmoq kerak safdan. Hoy mushuk, gapirchisa. Miau, shunday ahvol juda bor. Bu tasofat o'g'rini qilgan uchun xiyonat. Ko'pning haqqi xirmonga, buyuramiz zindonga. Ko'rmay o'tsin bir umr quyosh oydan zarrani. Tor qorong'u zax zindon shuda o'g'riga makon. Jonivorlar it zag'izg'on, chumoli mushukbaro. Ma'qul dedi bu fikr. Oradan endi aytsam sizga sir, o'tgach necha kun o'tun nurdan mahrum bo'lgan uchun sichqon ko'rmay qolibdi, butkul ko'zdan tolibdi. Ana o'shandan buyon nomi emish ko'r sichqon